Ular ham o'zbeklarga o'xshayapti. Assalomu alaykum. Siz o'zbekmisiz? Yaxshimisiz? Bir ikkita savol bersak bo'ladimi? Ha, O'zbekmisiz? bemalol. Xo'p, Amerikada necha yildan beri yashaysiz va nima ish qilasiz siz? Man Amerikada tug'ilib o'sganman. Zo'r-ku, американец misiz? Американец, g'irt американец. O'zbek американец. O'zbek американец. Zo'r-ku. Nima ish qilasiz? Man realtorman, makler. Bu ya'ni uy sotaman. Odamga biznes bo'yicha joy kerak bo'lsa, hammasini topib beraman. Necha yoshdasiz? Man 20 yosh. Realtor bir yiliga necha bo'ladi? Endi realtor 500 ming dollardan yiliga 2 million dollar, 3 million dollarcha topsa bo'ladi. Mehnatiga bo'yicha qarab. Siz bo'lmasam boyvachcha американец ekansiz. Xudoga shukur, shunaqa desa ham bo'ladi. Maktabini shu yerda o'qigansiz, to'g'rimi? Maktabda shu yerda. Maktabi bilan O'zbekistonni maktabini nima farqi bor? O'zbekistonni maktablari juda фокусный, ular o'qishga qattiq qarashadi, ilmga qattiq qarashadi, hurmat degan narsa bor. Bu yerda butunlay teskarisi, unaqa degan narsa yo'q. Bo'ladi, chakishlar bo'ladi maktabda, har xil narsalar bo'laveradi. Bu yomon narsani chakadi. Hamma narsani chakishadi. Tatib ko'rganmisiz? Yo'q. Yo'q. Urushib ko'rganmisiz? O'g'il bolalarda o'zimizda urushlar bo'ladi. Siz nima uchun urushgan? Bir aytib bering. Maktabda bir marta o'zbek qizi uchun urushib qo'yganman. Yaxshi ko'rganmiz. Yo, yaxshi ko'rmayapman, lekin bitta qora bola kelib noto'g'ri gapirgan, disrespect qilgan, неудобный gaplar gapirib qo'ygan, man borib bitta gapirganman, keyin o'sha yerdan keyin urushib ketganmiz. Qiz keyin sizni yaxshi ko'rib qolganmiki? Yo'q. Rahmat dedimi? Наоборот, yomon ko'rib qo'ygan. U qiz o'sha qora bolani yaxshi ko'rib qo'ygan ekan.